rasm videolarini iltimos obdashindishdi. Uni oldin dilimga sop qo'yudim. Hammadan Alloh rozi bo'lsin, duoda bo'lamiz. Assalomu alaykum hammaga. Men tergovdan keyin guvohlik bergandan keyin Asad akani uchlariga ma'rakalarga ertalab Xorazmga keldim. Ma'rakalar o'tdi. Hammadan Alloh rozi bo'lsin, duo qilgan hammadan. Keyin ko'p oshnalari, yaqinlari mendan iltimos qilishdi, do'stlari, og'aynilari rasm videolarini iltimos obdashindishdi. Uni oldin dilimga sop qo'yudim. O'sha kundan keyin dilimga sop qo'ygandim. Maslahatlashib, xudo xolasa rasmlarini, videolarini obdashimiz. Hammadan Alloh rozi bo'lsin, duoda bo'lamiz. Joylari jannatdan bo'lsin, Allohim.